Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор японский оригинал Casio Defy soati. Juda ham эксклюзивный модель. Солнечный батарейка и плюс сапфир oyna, 41 mm. Ультра тонкий, 9,5 mm da ishlangan. Ko'pchilik akalarimiz bilishadi, Casio Defy qalin ishlab chiqaradi o'zini soatlarini. To'g'ri ekspluatatsiyada 10 yildan 15 yilgacha xizmat qiladi. Biz 2 yil kafolat beramiz original soatli. Biz iloji boricha официальный distribyutorlardan yangi-yangi modellarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Там bozordan olib eski неходовой modellarni sotmaymiz. Shuning uchun harakat qilib такой yangi modellarni sizlarga taqdim etamiz. Сапфир oyna bu ham, bitta batareykasi 3-4 yilga yetadi. Солнечный emas, lekin ультра тонкий, juda ham chiroyli. 2 million 400 ming so'm. Солнечный batareykali 3 million 300, ekvivalent dollarda hisoblasa 255 dollar. Do'konimiz Rakat mahallada joylashgan. Agar imkoni bo'lmasa kela olishinglarni, доставка xizmatimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.